tezkor <laughs> xabar afg'onistondagi voqealar tufayli o'zbekiston termizda xavfsizlik choralarini kuchaytirdi 14 avgust kuni afg'oniston hukumat qo'shinlarining 84 nafar harbiy xizmatchilari o'zbekiston hududiga ruxsatsiz o'tib kelgani ular o'zbek chegarachilari tomonidan ushlangani xabar qilingan qo'lga olinganlarga tibbiy yordam ko'rsatildi ularning vaqtincha turar joy ta'minlandi hozirda ularning vatanga qaytish masalasi ko'rib chiqilmoqda qadrli tomoshabin voqealar rivojini bizning kanalda kuzatib boring bizni videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang bir dona bir dona layk bosib bizni mehnatimizni qadrlaysiz degan umiddamiz